Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Aka, velosipedni zo'r ekan, nima ish qilasiz? Velosiped ish qilaman. Velosiped sotamiz. Turishingiz necha pul, aka? Turishimi? Menimi yo bunimi? Birinchi sizdan boshlaylik. Turishimmi yo o'zimmi? Turishing. Krossovka necha pul? Krossovka qancha? 4000. 4000. Primer 4000. 2300. Sizga. Mana 3,5 ya. Shunday ya. Arzon. Shapka. 1,5 500 rubl. Sumka. Sumkam 1100 bo'lsa kerak. Perchatka. Perchatkam 1,5 bo'lishi. Soat. Oltin. Общий necha pul bo'ldi? Sotib olasiz havni. Mana bor 2300. Ha, tashqi o'ragan. Velosipedingiz necha pul? Shu turishi mana 68 ming. O'q bo'lgan. Mana endi hisob. Qancha gram bo'ldi? Sosalar mana farqlari bor. Bundan bor, ham boshqachalardan bor. Velosiped sizga murojaat qilsa bo'ladimi? Obunachilarimiz Men Rossiyada turib yaxshi velosiped desa bo'ldi. Hali oddiy velosipedlar emas, faqat mana shu nomeringizni ayting, aka. 50 mingdan baland velosipedlar. Nomeringizni ayting. Shunaqa. O'sha 0900 Telegram nomeringizni ayting. 77 litr 8977 461 0900. Bo'ldi. Yosh nomerda hamma yo'q bor. Max ham bor hatto. Odnoklassniki, Bo'ldi. Instagram hamma yo'q o'shanda. Dastavka bormi O'zbekistonga? Qilib beramiz dastavka. Qilib berasiz, Aha. O'zbekiston Ilboy viloyatiga. Aha, kelishamiz. Qaytganligini o'shaga qarab dastavka qilib beramiz. Dastavka Bo'ldi. shunaqa. Mana arzlar. Velosipedimiz shu turishi 68 ming. Kamera qilib beramiz. Shuni Real olaman degan odam bo'lsa, ya'ni 60 pasta qilib beramiz. dastavkasini necha pul qilib berasiz O'zbekistonga? Mana shu 60 ming. Bo'ldi, ketaveradi. 60 mingga ketadi shu turishi. Shu turishda O'zbekistonga yetib boradi. Bo'ldi. Rubl. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'pti, sog' bo'lasiz.